Aka, buncha og'ir bu, ichiga nima solgansizlar buni? O'zi yangi yil oilaviy yaqinlar bilan maza qilib o'tirib diydorlashadigan bayramda, lekin bizda ayollarimiz oshxonadan chiqmaydi, erkaklar kechqurun qo'rani oldida shashlik pishirish bilan band bo'ladi. Qarabsizki 12 keladi, yangi yilni kutib olib uxlanadi. Ana endi asl 5 barmoq sizlarni birlashtiradi. Nimaga deysizmi mana? Shu siz ko'rib turgan savatni ichiga asl 5 barmoqdagi bor menyuni tiqqanmiz, ishoning. Demak, bu yerda 20 kishilik uchun narsa bor. 2 kilo go'sht, 2 ta qazi, 20 porsiya xamir, ko'katli nonlar, 20 ta shashlik, 2 kilo baliq, qurtlar, hamma narsa bor va yana kamiga mana bu yerda allambalo mevalarga solib qo'yganmiz. Mana bu yerdagi nima ekan bu deb ikkilanasiz, bilaman. Bu yerda qimiz bulyonlarigacha bor. Xo'p, bu bizning standart setimiz. Ya'ni 20 kishilik katta odamlar uchun, ya'ni katta komandalar uchun set. Siz buni kichikroq yoki yanada kattaroq qilishingiz mumkin. Bu uchun ko'rsatilgan nomerlarga bog'lanib, ma'lumotlarni olsangiz bo'ladi va bu yerda nima borligi va narx qanchaligini videoning oxirida chiqarib qo'yamiz.